Bugungi obzorimizda oq rangdagi Linko 900 avtomobili. Diskaning o'lchami R21. Kolonkalari Harman Kardondan. Avtomobil eshiklari 90 gradusgacha ochiladi. Sidinasi 180 gradusgacha buriladi. Rul aylanishi 900 gradus. Mana rul tomoniga ham o'tirib oldim. Hozir sizlarga karaokesini obzor qilib beraman. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana bittani glovka qo'yasizlar, yoqdim уже. Mana ovozimdan уже bilinyapti. Sahnada ishlayotganga o'xshab mazza qilib ishlayotib ketasizlar. G'ildiraklar bazasi 316 cm. Avtomobil balandligi 2 metr, uzunligi 520. Avtomobil haqida sizni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring.